erim meni sevmaydi degan ayollar agar erkak istamasa hech qachon ayol bilan yashamaydi. Agar erkak istamasa hech qaysi ayol, hattoki 4-5 talar farzandlar ham uni ushlab qola olmaydi. Agar erkak istamasa, erkak istayaptiki, erkak xohlayaptiki, siz bilan yashayapti. Balki u sizga sevishini aytmayotgandir. Balki u sizni siz xohlagandek romantikalarga, muhabbatga, narsalarga ko'nmayotgandir, lekin u siz bilan yashayapti, demak sizni istayapti. O'z erkak kimni sevganida, eng birinchi uchrashuvda siz qanday ko'ringan bo'lsangiz, ana o'sha go'zalni, ana o'sha ma'shuqani sevgan eri. Erkak kishi juda ko'p o'ylaydi uylanayotgan paytda va sizni tanlabdiki, demak sizni sevadi. Siz sevmaydi, boshqalarga qaraydi, hatto xiyonat qilgan erkaklar ham agar oilasidan voz kechmayaptimi, o'sha uyidagi ayolni sevadi. Agar istamaganida allaqachon ketgan bo'lardi. Shu sababdan ham siz qanaqa edingiz, u bilan uchrashuvga chiqqaningizda sho'xmidingiz, shaddodmidingiz, o'zingizni qanaqa ko'rsatdingiz? Odatda biz o'zimizni yasab ko'rsatamiz. O'shaning uchun ham turmushdan keyin juda ko'p muammolar boshlanadi, bir-biringizni boshqacha ko'rib qo'yganingiz